beri yenteri, nazından aman aman. Gel yanıma gel beri, nazından aman aman. Gözek teri yenteri, nazından aman aman. Gel yanıma gel beri, nazından aman aman. Thank you.
Rahmat sog' bo'lasizlar. Osiyo Karnay surnaychilar ansambliga, Jahongir Mirzo ijodkorlarimizga va davramizda raqslar bilan to'yxonamizga o'zgacha fayz ulashayotgan barcha mehmonlarimizga tashakkurlarimizni izhor qilamiz. Onajonlarimiz, kelin qizimizni xudo xolasi, kelin keldiki qo'shiqlar bilan kutib olamiz barchaga. To'ylar baxtli kunlar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli Salomat bo'lasizlar. Avvalo assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz yurtdoshlar. Gurlan ili sizlar bilan go'zal to'yxonalarda, qadimiy udumlarda kelin salomlar arafasida iddior ko'rishayotganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Kursilarni qo'y, xudo xolasi. Onajon o'tiring. Tanajoningiz sog' bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Piru badavatlarimiz bizani. Jannat insonlarimiz, xonadonlarimiz farishtasi, O'rozbek onamiz mana yonimda xudo xolasi. Har bitta kelin salomlarni, to'yxonalarni boshida go'zal allalar bilan boshlaymiz biz. Ana shunday ekan onajonimizdan go'zal alla eshitamiz, niyat tabrik eshitamiz xudo xolasi. Diqqat e'tiborimizni jam qilamiz. To'ylar muborak onajon. Alla eshitamizmi xudo xolasi? Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alla qudim alla yerke qudim alla. Alla aytin aymaqma. Şamırattın çoğluğu
Hala kuzum alo, yerge kuzum alo. Ben de buldum balım. Ben de tolup gittim. İyi rahmet, karşı ilan açalım koyamız mihmalı. Tanı cani sağ bu sonu can. Toyla mübareğe bu su ilahım kelesi yıl kulağı kulesi. Bu aktık mı, çoğuluk mu? Çoğuluk. Bir yıl öter ötmez kulağı kulesi. Hakiki çoğuluklaki Allah yetişlik sizge nasip kısın anı can. Tabrikliyimiz tanı cani sağ bu sonu. Şurada oturasın şimdi kulağı kulesi. Şurada oturayım. Hası en avalada sizin isminizi zah kulağımız. Onun için kulağı kulesi gelin kızımız. Sizge tazım salamlarını başa okuladılar. Avala. Mehmon mezbonlarimiz xush kelibsizlar. Bugun hammani xonadondagi chorlagan, barcha mehmon mezbonlar ila qonib sevinayotgan, hammamiz oldimizga halol mehnati bilan to'kin dasturxon yozayotgan. Yozib, sochib, niyat qilib, havas qilib, murod qilib, xudo xolasi kelin qizlarni qabul qilayotgan eng baxtli insonlarimizni alohida e'tirof qilib, to'ylar bilan tabriklab, muborakbod qilib o'tar ekanmiz, demak, eng avvalida Shomrod otamizni tabriklaymiz. Va albatta O'rozboy otamizni, O'rozbek onamizni barcha ularni yodlarda qatorlarda quvonib sevinayotgan barcha piri badolatlarimiz uchun qalbimizdan go'zal to'ylar bilan kelin qizil xizmatlari bilan tabriklaymiz. Baxtli qaynota qaynolarimiz quvonmoqdilar, sevinmoqdilar, alohida e'tirof qilamiz. Demak, baxtiyor qaynotamizni, Gulsaraxon qaynonlarimizni, barcha amma xolalar, amaki tog'alar, yaqin insonlarni yana bir kere go'zal to'ylar bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Avvalo yangi jo'llar xush kelibsizlar. Qadamlaringizga qasanotlar bo'lsin. Kelin qiz foyi qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Qudajonlarimiz ham to'lib toshib keldilar, xudo xolisi. Bortiklarda endi bu zamonaviy bortik deymiz. Isuzu nomli katta avtobuslarda to'lib toshib keldilar. Qudalarimizni ham kutib olamiz. Tanajonlar sog' bo'lsin. Qudajonlar xush kelibsizlar. Hammaga to'ylam muborak bo'lsin. Qudachilik ming yilchilik deyishadi. Elimiz xalqimizda mana shunday ibora bor, ilohim. Ming yil emas, 2000, 3000 yillar davomida bularni quda andachiligi davom bo'lsin, davomiy bo'lsin, xudo xolasi. Tabriklaymiz hamma yaqin insonlarimizni. Bo'lmasa kelin salomlarimizni boshlaymiz. Aka-xonlarimiz, onajonlarimiz yanada yaqinroq kelin salomlarimizga chorlaymiz va diqqat e'tiborimizni jam qilamiz, xudo xolasi. Kelin qizimizni ta'zimlarga, kelin salomlarga qaratamiz. Bo'lmasa onajon ruxsat bersangiz boshlaymiz, xudo xolasi. Bismillahir rahmonir rahim. O'zidan o'zgani yaratgan egam. O'zidan o'zgani yaratgan egam rizqimizni but qilgan, qilmagan hech kim. Unga hamd, unga sanodir har dam avlonbor barchamizni yaratguvchi Tangri taologa, Alloh taologa juftdan-juftdan egilib bugilib salom ta'zimlarni bajo qilasizlar. Ummatlardan qutlug' kalom yetkazgan, abadiy abal sodiq va salom yetkazgan, ikki dunyo baxti salom yetkazgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimiz ruhboqlarga ham egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan bajo qilasizlar. Meros qilgan bizga sabr bardoshni, Allohning yo'lda to'kdi ko'p yoshni, nolayin olish yiritgan toshni odam atoga ham ruhboqlarga egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan bajo qilasizlar. Farzandlarning baxtini tilagan, takror farzand uchun ming hamu anduhi bor. Qarang onajonlarimizda, momajonlarimizda momo havo ruhi bor. Bari bashariyat onasi bo'lmuş momo havoni ham ruhboqlarga egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan bajo qilasizlar. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Jamiki audioya amniyolarimiz, piri ustozlarimiz, ruhboqlarga kelin qiz yangi yo'lda salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Yaqin insonlarimizni, qadrdon qarindoshlarimiz tabriklaymiz. Yanada yaqinroq kelin salomlarimizga chorlaymiz. Albatta salomlarimizni boshlab oldik. Har birta kelin salomlarimizni to'yxonalarimizning boshida mana shu kunlarimizga yeta olmagan. Albatta jisman yetolmagan, lekin ruhan qalban esa ularni aytgan so'zlari, qilgan ezgu ishlar yurak qalblarimizga yodlanguvchi, eslanguvchi marhum marhumalarimiz ila kelin qizning salomlarini davom qildiramiz. Yuraklar montoshib qotdi. Siz ketib yuraklar montoshib qotdi, kiprigim ko'z yoshlarim tagida yotdi. Eng iliq so'zlari ham yurakka botdi, sog'inib yig'ladim otajon, sog'inib yig'ladim onajon, qayting. Bu dunyodan bevaqt o'tgan marhum marhumalarimiz. Qurbonoy onajonimizni ruhboqlarga alohida, Saporgul momolarimizni, Tursunoy xolajonlarimizni, Karimboy doyilarimizni ruhboqlarga alohida juftdan salom ta'zimlarni bajo qilasizlar. El baxtin ko'zlagan ko'zlari qayda? El baxtin ko'zlagan ko'zlari qayda, aqlu dono so'zlari o'zlari qayda, topkellari to'y bo'ldi, o'zlari qayda marhum
marhumalarımız, Şirma John otalarımız, Rima John onularımız, Rustamboy doyularımız, Soli John doyularımız, Sanam John xolajonlar, Tursunoy opalarımızını, Nargizaxon opalarımızın ruhboklarga ilgili bugülüp salom ta'zimlarni juftdan juftdan bajo qilasizlar. Kimlarga yaxshisan, kimlarga yomon, sen baribir o'sha armonli dunyo. Kimga rahimlisan, kimga berahim, sen baribir o'sha armonli dunyo deya bu dunyodan armonlar tark etgan marhum marhumalarimizning ruh poklariga yana bir kere egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan juftdan bajo qilasizlar. O'tkinlarimiz ruhlari shod bo'lsin. Oxiratlari obod bo'lsin. Qolganlarimiz esa umrlarimiz uzoq bo'lib faqatgina yaxshi kunlarda, to'ylarda, baxtli kunlarda didor ko'rishmagina Alloh barchamizga nasib ro'za degani bo'lsin. Hammani tabriklaymiz. Bo'lmasa, kelin salomlarimizni davom qilaramiz. Marhumlarimizni sog' qildik. Joylarda jonatdan bo'lgan bo'lishligini yana bir kere izoh qilamiz, niyat qilamiz. Va albatta to'yxonamizda hurmat qilib, izzat qilib qutlab kelgan mehmon mezbonlar ila kelin salomlarini davom qilar ekanmiz. O'g'il qiz o'stirgan qalb ardog'ida, g'unchilar termishlar hayot bog'ida, nur bor ko'ksining, ko'ksining sal chaproqda deyishadi. Shomrojjo otamizga eng avvalida egilib bugilib salom ta'zimlarini juftdan qilasizlar. Qolaversa Urozboy otamizga alohida salom ta'zimlarini juftdan qilasizlar. Endi asosiy ta'zim salomni xudo xolasi Urozbek onamizga egilib bugilib juftdan juftdan juft salom qilasizlar xudo xolasi. Bu insonlarimizni yo'llarini bersin. Mana shu yoshlarimizga bulardek xudo xolasi axtiq chovliqlarni to'ylarda ham bosh bo'lishlik sizlarga nasib ro'za elasin. Tabriklaymiz. Yana bir kere mana shu tabarg insonlarimizga egilib bugilib salom ta'zimlarini juftdan qilasizlar. Yaxshi kunlar boring bo'lsin. Kelin salomlarimizni boshlab oldik aziz mehmonlar. Salomlarimiz juda ham ko'p. Mana xudo xolasi mana qo'limga 12 varaqli daftarni to'la qilib yozganlar. Hali ichkarida ham yozib turdi biz uzoq qilmoqdilar. Chunki bu sulolani, bu xonadon egalarini hurmat qilguvchilar, izzat qilguvchilar, qutlab kelguvchilar davramizda juda ham ko'p. Mana shunday ekan, salomlarimiz ko'p. Yangi jonlar kelin qiz egilib bugilib har bitta mehmon mezbonga salom ta'zimlarini qilasizlar. Endi bilamiz, Gurlan ilida salomga juda ham boshqacha qarashadilar. Bitta insonni ismi chiqmay qolsa, agar qilgan qadasini olib ketib qoladigan taraflari ham bor. Xabagarchilik juda ham ko'p bo'ladi. Shunday ekan, biz qo'ldan kelgancha xulog'irisi mehmon mezbonlarimiz ismlarini o'qishga harakat qilamiz. Endi bu yerda qaynonani, qaynotamizni qarindosh urug'lari ayrim yozilgan ekan. Shunday ekan, biz qo'ldan kelgancha aralashtirib aytishga harakat qilamiz. Agar kimdir ismi kimdandir oldin ketib qolsa yoki orqada ketib qolsa, xafagarchilik bo'lishi mumkin emas. Tabriklaymiz yana bir kere. Bo'lmasa boshlaymiz. Qaynotamizni tabriklaymiz. Baxtiyor aka, to'ylar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Eng avvalda xudo xolasi to'yomlarni tashlab ketdilar. Eng avvalda qaynotamizga egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Qaynotang Musog'li go'rug'li sulton. Elga to'y bira tuzib dasturxon. Non tuzurtada borish imkon. Qarg'in kelin qiz. O'ng go'sul hamma yoq mehmon. Qaynotamizga, Baxtiyor agamizga yana bir kere egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Baxtiyor aka, to'ylar muborak. Qanilar? Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz Baxtiyor agamizni quloqirisi. Demak, davom qildiramiz. Qaynonamizga quloq qilasiz, salom ta'zimlarni qilasizlar. So'zlardan bol, yuzlardan nur sochgan, ko'zlariga ko'zing tushsa, g'am qochgan. Bollari uchun, aqllari uchun quloq qilasizlar. O'zlari mana shu xonalarda, mana shu to'yxonalarimizda adilni bog'chilarni ochgay. Mehrdar yo qaynonamizga quloq qilasiz. Gulsoraxon onajonimizga alohida egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Baxtli qaynonamizni tabriklaymiz. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Aytib o'tganimizdek, hovlilari katta xudo xolisi. Axtiq chovliqlar uchun addilni bog'cha ochaman deb turibdilar hali xudo xolisi. Tanijoni sog' bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Urozboy otamiz, Urozboy ota to'ylar muborak bo'lsin. Shomrod otamiz, ikkalasini izoh qildik. Hozir eng avvalida endi eshitmay qoldilar o'xshaydi. Yana bir kere mana shu otalarimizga egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Shomrod otamizni, Urozboy otamizni tabriklaymiz xudo xolisi. Bu insonlar bugun chevara to'ylarda quvonib sevinayotgan eng baxtli insonlarimiz. Yana bir kere egilib bugilib mana shu piru balotlarimizga, otalarimizga salom ta'zimlarni qilasizlar. Ey tanijonlaringiz sog' bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Demak, davom qildiramiz. Qarindoshlar, yaqin insonlar davramizda juda ham ko'p. Demak, qarindoshlarimiz ila davom qilar ekanmiz. Eng avvalida
Muqaddasxon opamizga alohida salomlar qilasizlar, Alijir pochilarimizga salomlar qilasizlar, Firuzaxon opamizga, Og'abek pochilarimizga, Gunozaxon opamizga, Murodjon pochchamizga alohida, Charassoy, Boburjon yaqinlarimizga, Madina Bonu, Asilbek, Bunyodbek, Sevinchoy ko'chalarimizga egilib-bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin hamma qarindoshlarimizga yana bir kere. To'ylar bilan tabriklaymiz. Doilalarimiz ila davom qilar ekanmiz. Qurolboy doilalarimizga, Gulsoraxon opalarimizga salomlar qilasizlar. Mansurbek burunduq otamiz xudo qilsa, Nargizaxon burunduq onalarimiz bugun Iyilov yurtni qarindosh urug'larini guvohligida unvonlar ila quvonib sevinayotgan burunduqlarimizga alohida salom ta'zimlar qilasizlar. Yana bir kere izoh qilamiz. Mansurbek, Nargizaxon burunduq ota-onalar to'ylar muborak bo'lsin. Mansurbekga tabriklaymiz. Yoshda baxtli bo'lsinlar. Eng go'zal, eng samimiy tilaklarimiz bugun faqatgina mana shu yoshlarimiz uchun. Demak, davom qildiramiz. Jasurbek doilalarimizga, Kamilaxon chuchilarimizga, Sarvarbek yaqinlarimizga, Maftunaxon, Muxlisaxon, Xilolaxon yaqinlarimizga, Hurmatoy, Asadbek, Alibek, Usmonjon ukajonlarimizga salomlar qilasizlar. Malika yaqinlarimiz, Hoji onalarimizga alohida egilib-bugilib salom ta'ziblar qilasizlar. Murodjon pochilarimizga, Gunozaxon opalarimizga, Boburjon yaqinlarimizga, Madina Bonu ukajonlarimizga ham egilib-bugilib salom ta'ziblarni juft salom qilasizlar. Davom qildiramiz. Qarindoshlarimiz, yaqin insonlarimiz, Aminboy buvalarimizga, Jasurbek akalarimizga, Dildoraxon chuchilarimizga, Quvonchoy Ilyosbek, Azizbek ukajonlarimizga salomlar qilasizlar. Xanifaxon ammajonlarimiz, Omonboy doilalarimizga alohida salomlar qilasizlar. Ammalarimiz tabriklaymiz. Kuyov bolani yaxshi ko'rar ammalari bor yig'ib bir jup salom ekan tammalar. Sog' bo'lsin. Omon bo'lsin hammalar deyishadi. Ammajonlarimiz xudo xolasi tabriklaymiz. Sanatjon, Sardorbek, Nemajon akalarimizga, Zamiraxon ammalarimizga, Mahmudjon doilalarimizga, Bahromboy akalarimizga, Iqbol chuchilarimizga, Mansurbek akalarimizga, Shoiraxon chuchilarimizga, Manzuraxon opalarimizga, Olliyor pochilarimizga, Ozodbek, Shirali Soliha yaqinlarimizga, Abrorbek ko'chalarimizga ham salomlar qilasizlar. Bahodir akalarimiz tabriklaymiz, salomlar qilasizlar. Erkinoy chuchilarimizga, Xursandbek ukalarimizga, Go'zal opalarimizga, Mansurbek pochilarimizga, Rahatoy opalarimizga, yaqin insonlarimiz Zoirjon pochilarimizga, Asaloy Elbek yaqinlarimizga, Muqaddamjon ko'chalarimizga ham egilib-bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Qarindoshlar, yaqin insonlarimizni to'ylar bilan tabriklaymiz. Demak, davom qildiramiz. Hamma qarindoshlarga to'ylar muborak bo'lsin. Komiljon doilalarimizga salomlar qilasizlar. Haytkul chuchamizga, Xonimjon yaqinlarimiz, yaqin insonlarimizga, Urazmatjon doilalarimizga, Erkinoy xolajonlarimizga, Normatjon doilalarimizga, Jumanazar doilalarimizga, Ranoxon chuchalarimizga, Bobonazar doilalarimizga, Hamidaxon chuchalarimizga, Alishir doilalarimizga, Gunoraxon opalarimiz chuchalarimizga, Xamro doilalarimizga, Maqsudaxon xolajonlarimizga, Otabek doilalarimizga, Tursunoy xolajonlarimizga, Samandar doilalarimizga, Zumrad xolajonlarimizga, Iskandar doilalarimizga, Zaynatjon xolalarga, Nasibaxon, Nigoraxon, Shirinoy yaqinlarimiz, Chinoraxon, Yulduz, Gavharjon opalarimizga ham alohida egilib-bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Muhabbat qo'shig'in kuyla kelinchak, vafo sadoqatdan so'yla kelinchak. Qidirib kelganda hamma yaqin inson, qadrdon qarindoshlarni birdek siyla kelinchak deyishadi qarindoshlarimiz. Zulfiyaxon ammalarimizga salomlar qilasizlar. Sharifboy pochilarimizga, Sanjarbek akalarimizga, Sabohatxon chuchilarimizga, yaqin insonlarimizga Naimaxon opalarimizga ham salomlar qilasizlar. Jonibek pochilarimizga, Rasulbek, Kamronbek, Zarnigor yaqinlarimiz, Amirxon akajonlarimizga ham salomlar qilasizlar. Ilhomboy akalarimizga salomlar qilasizlar. Anvarjon chuchilarimizga, Mehribon yaqinlarimizga, Maftunaxon, Shirinoy, Asaloy yaqinlarimiz, Murodjon akajonlarimizga ham alohida salom ta'zimlar qilasizlar. Demak, bek bergan doilalarimiz tabriklaymiz. Oyimjon chuchilarimizga salomlar qilasizlar. Olliyor akalarimizga, Hojibeka opalarimizga, Mirza akalarimizga, Tozagul chuchilarimizga, Alishir akalarimizga, Dilorobxon chuchilarimizga, Xudiyor akalarimizga, Gulamdon chuchilarimizga, Madiyor akalarimizga, Gulorohon opalarimizga, Ixtiyor doilalarimizga, Muhabbatxon opalarimizga, Muxlisaxon yaqinlarimizga, Maftunaxon, Zuhraxon yaqinlarimizga, Muqaddas yaqinlarimizga, Maqsadbek akajonlarimizga ham salomlar qilasizlar. Anvarbek akalarimizga, Go'zal opalarimizga, chuchilarimizga, Sevinchoy, Asilbek yaqinlarimizga, Javohir akajonlarimizga ham salomlar qilasizlar. Azizbek akalarimizga salomlar qilasizlar. Zamiraxon chuchilarimizga, Asadbek, Navruz yaqinlarimiz, Zarinaxon akajonlarimizga ham egilib-bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Ta'zim salomlar
sizge yarışar. Boyu basingizge hamma karışar. Hamma yara dost bugün sizge iqbal tilashar deyişadi. Yara dostlar qarindoshlar ile yana davom qilar ekanmiz. Demak Fayzulla egalarimizga salomlar qilasizlar. Xolisa chechularimizga salomlar qilasizlar. Jahongir Lobaro yaqinlarimizga, Gulchiro yaqinlarimizga, Jamshidbek ko'cholarimizga, Xalillo egalarimizga, Nodirxon chechularimizga, Dilafruz obularimizga, Midoxon ko'cholarimizga salomlar qilasizlar. Otabek egalarimiz tabriklaymiz. Marhabo chechularimizga, Javlonbek egalarimizga, Tursunoy chechularimizga, Ortiqboy egalarimizga, Shoidaxon chechularimizga, Oybekjon egalarimizga, Nilufarxon obularimizga, Nurbekjon egalarimizga, Dildoraxon obularimizga salomlar qilasizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Sanamjon obularimizga, Nasibaxon, Nargizaxon, Gulxayo obularimizga salomlar qilasizlar. Kuybishdan kelgan mehmonlarimiz ekan bular, Yangi bozordan kelgan mehmonlarimiz, Dilorom chechularimizga, Azamatjon doyilarimizga, Ro'zaxon chechularga egilib bugilib alohida salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Hamma qarindoshlarni yana bir kere tabriklaymiz. Demak, davramizda qarindoshlar, doyilar, amaki-tog'alar juda ham ko'p. Demak, yana bir kere hamma qarindoshlarimiz tabriklaymiz. Biz davom qilamiz. Kelin qiz yangi jo'lda ayamaysizlar salom ta'zimlarni. Har birta mehmon mezbonga egilib bugilib salom ta'zimlarni qilasizlar, chunki mehmon mezbonlarimizga ilk xizmatlaringiz bu ta'zim salomlaringiz hisoblanadi. To'ylar muborak bo'lsin. Demak, qarindoshlar ila davom qilamiz asl mehmonlar. Shokirjon doyilarimiz, Shohidaxon chechularimiz, Zafar doyilarimizga, Sinobarxon chechularimizga, Sevaraxon ammajonlarimizga, Hamdam doyilarimizga, Nurbekjon, Asaloy, Anvarbek, Ozodaxon yaqinlarimizga, Jahongir yaqinlarimizga alohida salomlar qilasizlar. Saidjon yaqinlarimizga, Saidaxon yaqinlarimizga, Mo'minaxon go'jolarimizga, Xudo xolasi. Mo'minjon o'g'illarimizga Shavkatjon doyilarimizga, Sinobar chechularimizga, Muzaffar doyilarimizga, Manzurxon opalarimizga, Jasurbek doyilarimizga, Maldaxon opalarimizga, Sanatjon doyilarimizga, Hamidaxon chechularimizga, Farhodjon doyilarimizga, Muborakxon chechularimizga, Muzaffar doyilarimizga, Malika chechularimizga, Xushnudjon doyilarimizga, Nulifar chechularimizga, Ravshanbek doyilarimizga, Bozorgul chechularimizga, Saidaxon, Sahibaxon opalarimizga salomlar qilasizlar. Xursandbek ukalarimizga, Shohidaxon kelinlarga ham salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Qarindoshlarimiz tabriklaymiz. Go'zal Lola Inobatxonlarga, Muzaffar doyilarimizga, Shoirxon opalarimizga, Jamol doyilarimizga, Irodaxon opalarimizga, Sevincho yaqinlarimizga, Jamshid, Abrorbek, Islombek, Surojbek, Suhrobjon, Elbekjon ukajonlarimizga, Ilhomboy doyilarimizga, Nigoraxon chechularimizga, Islomboy doyilarimizga, Azizaxon chechularimizga, Dilshodbek doyilarimizga, Iqbol opalarimizga egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Hamma qarindoshlarimiz tabriklaymiz. Qarindoshlar, yaqin insonlar hammalarga to'ylar muborak bo'lsin. Demak, qudajonlarimiz ila davom qilar ekanmiz. Quda qudog'oylarimiz, qarindoshlar, yaqin insonlar qatorida eng yaqin insonlarimiz, qudalarimiz ham bor. Malikaxon, hoji onalarimizga alohida salomlar qilasizlar. Sveta qudalarimizga, Samandar akalarimizga, go'zal Oy opalarimizga, Surayxon qizlarga ham salomlar qilasizlar. Yusufboy akalarimizga, Malika opalarimizga, Iskandar akalarimizga, Gulchira opalarimizga, Ikromboy akalarimizga, Zaynabjon opalarimizga, Enajon opalarimizga, Azamatjon, Komilaxon, Otabek, Maysaraxon opalarimiz, barcha quda-qudoyilarimizga egilib bugilib salom ta'zimlar qilasizlar. Yana yaqinlarimiz bor ekan. Ozodjon akalarimizga, Rimajon opalarimizga, Fayzullo akalarimizga, Sayyoraxon opalarimizga, Maqsudjon akalarimizga, Darmonjon opalarimizga, Botirjon akalarimizga, Zulayho opalarimizga, Iskandar akalarimizga, Gulchehra opalarimizga, Hamidjon akalarimizga, Gulsaraxon chechularimizga, Mehribon opalarimizga egilib bugilib salom ta'zimlarni juftdan qilasizlar. Hamma qarindoshlarimizni, qudajonlarimizni to'ylar bilan tabriklaymiz. Ana endi xuloqilisi yelib-yozib xizmat qilayotganlarimiz, ya'ni qo'shni jonlarimiz ila davom qilar ekanmiz. Qo'shnilar bor, o'ngda chapda mang'aydi. Aytishadi seni har gapda, o'zing yaxshi bo'lsang, kelin qiz albatta deyishadi xudo qilsa. Yaxshi kelin bo'lsangiz, yaxshi kelin ekan deya havos ko'zi bilan aytguchi qo'shni jonlarimiz, hamma qo'shnilarimiz tabriklaymiz. Eng avvalida Jumagul opamizga, Yoqutjon opamizga, Qurol doyimizga, Gulsaraxon opamizga, Sharibboy doyilarimizga, Zulfiyaxon ammajonlarimizga, Bahodir akalarimizga, Erkinoy chechularimizga salomlar qilasizlar. Tabriklaymiz. Qo'shnilarimiz qatorida qarindoshlarimiz ham bor ekan. Gulmajon akalarimizga, Avqarjon opalarimizga, Ortiqboy akalarimizga, Qurvonoy opalarimizga, Shukrullo akalarimizga, Sinobarxon opalarimizga, Rustamboy akalarimizga, Zulfiyaxon opalarimizga, Rimboy akalarimizga, Sanamjon opalarimizga, Asamajon akalarimizga, Dilzaxon opalarimizga,
İkboloy opalarımızga, Munavvar opalarımızga, yaqin insonlarımızga, Yoqboy egalarimizga, Mamat Soli egalarimizga, Gulchehra opalarimizga bitta duo qilib undan keyin ketasiz endi. Bitta duo qilsa undan keyin ketadi, xudo xolasi. Ozgina o'tirsinlar. To'ylam muborak bo'lsin. Demak, davom qilaramiz. Azamat jonagalarimiz, Zulfiya opalarimizga, Mamat Soli egalarimizga, Gulchehra opalarimizga, Yoqjon opalarimizga, Ixtiyor egalarimizga, Baxtiyor egalarimizga, Maqsudaxon opalarimizga, Otabek egalarimizga, Bibijon opalarimizga, Shukrullo egalarimizga, Zuhurxon opalarimizga, Sardorbek egalarimizga, Gulsarxon opalarimiz barcha qo'shni jonlarga egilib-bug'lib salom ta'zimlar jubdan qilasizlar. Kuyov bolamizga salom ta'zim qilamiz endi xudo xolasi. Kuyov bolamiz. Umidjon, kuyov bolamizga alohida egilib-bug'lib salom ta'zimdan qilasizlar. Endi bu yerda yozilmagan ekan. Kuyov bolamizning do'stlari Muzaffar, Davronbek, Dilshodbek, Bezodbek, Og'abek. Yaqin do'stlarga, Nuraddin do'stlarga, Zafarbek, Og'abek, Dilshodbek, Javlonbek, Otabek, Nurbekjon, Doniyorbek, Jamshid, Ulug'bek, Xushnidjon, barcha kuyov bolamizning yaqin do'stlariga salom ta'zimlarni jubdan qilasizlar, xudo xolasi. Ana endi xudo xolasi salom yo'qotni hammasini aytdik. Qolib ketgan bo'lsa ayting, aytib yuboramiz, o'pka kela bo'lmasin. To'yla muborak bo'lsin. Kim qoldi aka? Qolmadiman. O'pdim qilamiz. Optim qilamiz ekan. Ona jonlarimiz aytmoqda xudo xolasi. Ana shu to'g'a kelgan, kelmagan, xizmat etgan, etmagan, o'tirgan, turgan, yelgan, yugurgan, o'yda xayollar beshtagidagi, tekshdagilarga. Xo, ana shu salomni meni atim chiqmay qoldi-ku deb xabog'il akalarimiz, opalarimiz, xo'p, bu midog'illarni. Hammalarga salom ta'zimlarni optim bilan qilasizlar. Kommunizmdan kelgan salomat opamizga alohida xudo xolasi mana shu optimni ichinda salom ta'zim qilasiz. Optimdan tashlaysiz endi xudo xolasi siz ham. To'ylam muborak bo'lsin. Salomat opamiz tabriklaymiz. Yaxshi kun muborak bo'lsin. Olik akamiz, Olik akamiz, ularga ham salom ta'zimlar jubdan qilasizlar. Yana bir kerta to'ylam muborak bo'lsin. Yili bo'lsa xizmat qilayotgan ilotqum bo'larimiz, shura bo'larimiz, ko'cha-ko'mlarimiz, oshpazlarimiz, somorchi bo'larimiz hammalarga. Dilshodbek studiyasi operatorlar jamoasiga, Dilshodbek akamiz shaxsan o'zlariga mana xudo xolasi mashinalar bilan birgalikda xizmat qildi. Hamma ijodiy jamoaga salom ta'zimlar jubdan qilasizlar. Jahongir Mirzoga alohida egilib-bug'lib hofizimizga salom ta'zimlar jubdan qilasizlar. Qolaversa Megastar diskoteka jamoasi rahbari ovoz rejissyorlarimiz Sanjarbek egamizga ham egilib-bug'lib salom ta'zimlar jubdan qilasizlar. Bo'lmasa onajonimiz bitta duo qiladi. Ana undan keyin kelin qizimizni yangi xonadonlarga kuzatamiz. Duo qilasiz, xudo xolasi. Marhamat. Amin. Doim shukr. Baxtlı boğay, kuşkanım ile kuşak karıgay, özürçülüğüm bir gey, ay baxtlı altın taklı boğay. Peygamberden kızının baktım bir gey, Süleyman'ın kızının taktım bir gey. Bana bugün yar yar atıp yerlik ilerimle gelip tıkın, gelin. Gelesi şükürlerge yetip yetmeyi Allah atıp kuda kuda aylar beşik yapıp oturmak nasip et gey. Başları aşağı boğay, tülleri yumuşak boğay. Doim eşiginin elde aytmay qoyna oy boğay oy tola qoy boğay xudayım üyleri tola bala çağa boğay xudayım şu qızımın şu kıyımın üyü tolğan perzent boğay xudayım kelesi şugullar beşik ap kılıp xudagaylar quwanışıp oturğay hammasi amin Allahu ekber ye tanajoni sağ bolsun mana şundaydı piri badavatlarımız diye bihudaga aytmaymız. Tanijoniz sog' bo'lsin onajon. Tabriklaymiz sizni yana bir kere. Ilohim, yo'llarni bersin mana shu onajonimizni. Tanijonlaringiz sog' bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Hamma akalarimizni, opalarimizni, qarindoshlarimizni tabriklaymiz. Bo'lmasa, marhamat kelin qizimizga onajonlarimiz yo'l ochamiz, oldindagi to'y yo'llarini olamiz va yangi xudo xolasi xonadonlarga kelin qizimizni va yangi jo'llarimizni taklif qilamiz. Xudo xolasi hammani o'zimizni shu yilni to'yxonasi, visol to'yxonasiga soat 5 gami? Bishga xudo xolasi hammani taklif qilar ekanmiz. To'ylar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz hammani. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Hammani visolga taklif qilamiz.